ilm yo'qolib ketadi tarbiya bo'lmasa. Tarbiya bo'lmasa agar insonni insoniyligi yo'qolsa agar ilm ma'rifat yo'qoladi. İlim fakat maddi manfaatga erişiş için alınadı. İlim başka maksatta emas. İlim ruhi kötarlişlikke emas. İnsaniyatke yordam berişlik için emas. İlim fakat maddi manfaat için alınadı. Bu yam tarbiyanın yokluğuyla. Çünkü hakikat da insanya karab köpçülük belgeleydi de. Hazır musulmanya karab kançadan kança adamlar İslam'dan savu yaptı. Özü Ebu Hanife'ni yazgan birorta kitabını okumadı. İmam Maturidi rahimahullah'ını yazgan birorta kitabını okuya almaydı yani. Onun seviyesi yani yok onçada. Lekin kimdendir eşitip olup, kimdendir görüp, ularını zalalatke çıkaradı. Ularını adaşkenge çıkaradı. Bu terbiyesizlik, bu hakiki İslami terbiyesizlik. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbişrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yafqahu qavli ve ba'd. Biz terbiye hakkında, terbiyenin ahemiyeti hakkında gapirayotgan edik ve aytdik ki terbiye bu har bir inson uchun insonni insoniyligini qaytaradigan muhim bir omil ekanligini ta'kidladik, aytdik bu narsa. Tarbiya insonni insonligini qaytaradigan narsa. Insonga insoniyligini beradigan narsa. Tarbiya bilishlik, o'rganishlik va uni tatbiq qilishlik, hayotga tatbiq qilishlik yo'li. Tarbiyani majoli, tarbiyani maydoni juda keng. Tarbiya juda keng maydonga ega. Tarbiya nafaqat söz, nafaqat iş, hatto fikrni ham öz ichiga oladi. İnsan fikirde ham tarbiyaga muhtoj, fikirlashda ham. Hozirgi kunimiz bilan qiyos qilaverishimiz kerak-da. İnsonlarni moddaga qiziqtirishlik shu darajaga yoki insonlarni o'zi moddaparastlikka, moddaga, moddiyatga qiziqishligi shu darajaga yetib bordiki, hamma narsani modda bilan o'lchaydigan bo'lgan. Hamma narsani moddiy narsalar bilan o'lchaydi odamlar. Ma'naviyat, ruhiy olam chekindi. Ruhiy olam uzoqlashib ketdi insondan. Vaholanki insonni inson qilib turgan narsa ruhiy olam edi. Shuning uchun ruhiy olam yoki aytadigan bo'lsak, haqiqiy tarbiya insonni hayotidan chekingandan keyin, to'g'ri tarbiya izidan chiqib ketgandan keyin qotillik ko'paydi, fahshu fujur ko'paydi, zino ko'paydi va shunga o'xshash barcha hozirgi jamiyatdagi illatlar hammasini negizida tarbiyasizlik yotadi, tarbiyasizlik. Oddiy katta odam bilan yoshlarni muomalasida tarbiyani yo'qligi uchun u narsalar oldingi davrdagi, oldingi bizni otalarimiz davrida, bizni o'zimizni yoshligimizdagi hatto davrdagi muomalani ko'rmaymiz. O'sha odob axloqni ko'rmaymiz, hozir topa olmaymiz. Nima uchun? Chunki hozir o'sha oldingilar tarbiyalangan, oldingilar garchi nazariy bo'lsa ham, ilm bo'lmagan bo'lsa ham kam qolgan. İlim oldun. O'sha ilimsizlik davrida ham tarbiyalangan nazariy tarbiyalardan ham uzoqlashdik. Oldin o'qituvchi agar o'quvchiga bir qattiqroq gapiradigan bo'lsa, maktabda to'g'rimi? O'qituvchi o'quvchiga qattiqroq gapiradigan bo'lsa, kelib o'quvchi, mana biz yoshligimizda o'zimiz ham ota-onamizga aytadigan bo'lsak, ular o'zing yomonlik qilgansan, o'zing bir xato ish qilgansan, shu uchun gapirgan, o'qituvchi bekorga gapirmaydi deyishgan. Hozir nima qilyapmiz? Hozir o'g'limiz, farzandimiz, qizimiz agar maktabdanmi, bog'chadan bir xafa bo'lib keladigan bo'lsa, birinchi borib undan so'rab o'tirmasdan o'qituvchini ayblayapmiz. O'qituvchini. Bundan bu tarbiyani ko'rgan yoshlar nima bo'ladi?
Demek aybdor man emas ekanman deb biladi. Her kimni özünü ayblash hissini, yani özüde ayb bölüşü mümkünlik hissini anglatış gerek odamlarga. Yoshlarga şu narsani anglatış gerek. Şu narsa yok olgan sari, hamma narsa moddiyatga, hamma narsa pulu bo'lsa, mansabi bo'lsa, martabasi bo'lsa, o'shalar zo'r deganday şu narsaga qarab ketyapti. Bu tarbiyasizlikdan, bu insoniyatni tanazzuli bu. İnsoniyatni tanazzuli. Demak, tarbiyani yo'qolishligini salbiy ta'sirlari, salbiy oqibatlari nimalardan iborat deydigan bo'lsak, tarbiyani yo'qolishligi insoniyat uchun juda katta yomonliklarni, salbiyotlarni olib keldi. Hayo yo'qolib ketdi, hayo. Jamiyatda hayo yo'q. Hayron qolasiz. Inson tabiatan, masalan, bir ayniqsa ayol kishi ko'proq hayoli bo'lish kerak. O'zi umuman olganda ayol erkakdan ko'ra hayoliroq ayol. Lekin jamiyatga qarasak, ayollarda ham qattiq shunday bir so'zlar bilan so'kinadigan yoki shunday bir holatlarda yuradigan ayollar borki, yoqa ushlaysiz. Nimadan bu? Tarbiyani yo'qligidan. Bizni momolarimiz yaqinda o'tgan, mana shu momolarimiz, buvilarimiz yoki buvilarimizni onalarini ko'radigan bo'lsak, o'shalarni misolida ko'radigan bo'lsak, o'zim ko'rgan holatlardan kelib chiqib aytayapman. Ular qanday bo'lishgan? Garchi ularda islomiy ilm bo'lmagan bo'lsa ham, odat bo'lib, milliylik, qadriyat bo'lib qolgan narsalar shunday bo'lganki, odob, axloq, hayo bu ayolni eng avvalo ayolni ramzi hisoblangan. Ramzi hisoblangan. 80'ga kirgan ayol bo'lsa ham 80'ga kirgan. Uzun ko'ylak kiyardi, uzun yengli ko'ylak kiyardilar. O'zlarini milliy ro'mollari bo'lardi, katta ro'mol shuni tashab yurardilar. Oddiy o'zining nabirasi tengi yigitlardan ham uzoqroqda yurardi. Bu narsalar bu ularga nima odatan kelib qolganda, odat bo'lib qolgan. Nima uchun odat bo'lib qolgan? Buni ham asl sababini aytib o'tish kerak. Odat bo'lishining sababi çünkü ilim yok olup, ilim yok olgandan keyin bu odat tusiga kirib qolgan. Oldin ilimga asoslangan edi. Ilimga asoslangan narsa. Bu narsalar islomiy va milliy qadriyatimiz edi, odob axloqlar. Undan keyin nimaga aylandi? Odatlarga aylandi. Çünkü olimlarni yok qilishdi, ahli ilimlar yok olup hammasi odatga aylandi. Odatlar esa sekin-sekinlik bilan hozirgi moddiyat asri, modda xuruj qilgan asrda odatlar uni qarshisiga nima qila olmadi, dosh bera olmadi, yo'qolib ketdi odatlar va yo'qolib bormoqda. Milliylikni ushlab qolishlik uchun, insoniylikni ushlab qolishlik uchun, xalqni, bitta xalqni o'zini xarakterini, tabiatini ushlab qolishlik uchun o'zini asli milliy qadriyati bo'lgan, islomiy qadriyatimiz bo'lgan tarbiyaga qaytishimiz kerak. Tarbiyani ushlab qolishimiz kerak. Tarbiyaga, demak, tarbiyani bo'lmasligi bu katta minusda, bu salbiy narsa insonni. Çünkü jamiyat shunday bo'lib ketyapti. Biz ham farzandlarimizni shu jamiyatga katta qilamiz, shu jamiyatga beramiz. Doğru mu? Demak, biz tarbiyaga o'zimizni avvalo tarbiya qilishlikka va farzandlarimizni tarbiya qilishlikka muhtojmiz. Hatto dini tarafdan oladigan bo'lsak, tarbiyasizlik nimalarga olib keldi? Biz qanday ummatmiz o'zi aslida? Yahudini janozasi kelayotganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'rinlaridan turdilar. Yahudini janozasi kelayotganda. Janozani ko'tarib kelishyapti. Rasululloh o'rinlaridan turdilar, nima dedilar? Bu inson dedilar. Ya'ni u oxiratga ketdi. Endi baribir uni insonlik hurmati bor, uni karomati bor. Alloh taolo mukarram qilib qo'ygan inson edi. Bu dunyoda yashadi. Qanday bo'lib yashagan bo'lsa ham, nima qilgan bo'lsa ham, u oxiratda hisob kitobi uchun ketdi. Lekin baribir hurmati joyiga qo'yiladi. Shunday payg'ambarni ummati biz ahli ilmlarga, olimlarga, imomga, boshqasiga tosh otadigan yoshlar chiqdi bizning ichimizdan. O'zi ilmi yo'q. Bu tarbiyasizlik bu. Tarbiyasizlik. O'zini ilmi yo'q. Hech narsa o'qimagan. Maturidiy haqida gapiradi. İmom Maturidiy. İmom Maturidiy degani butun dunyo taniydigan, butun dunyodagi islom ummati taniydigan imom. İmomul Huda,
hidoyat imomi deb aytilgan laqab olgan. Yoki imom Abu Hanifa haqida gapiradi. Abu Hanifa mana shu joyda xato qilgan, mana shu joyda unday qilgan. Bu o'zi Abu Hanifani yozgan birorta kitobini o'qimagan. İmam Maturidiy rahimahullohni yozgan birorta kitobini o'qiya olmaydi ham, uni saviyasi ham yo'q unchalik. Lekin kimdandir eshitib olib, kimdandir ko'rib, ularni zalolatga chiqaradi, ularni adashganga chiqaradi. Bu tarbiyasizlik, bu haqiqiy islomiy tarbiyasizlik. Yomon odam bo'lgan taqdirda ham ilmsiz odamni baribir, ilmsiz bo'lgan taqdirda ham hurmat qilishga buyurilganmiz hatto. Hurmat qilishga buyurilganmiz, chiroyli muomala qilishga buyurilganmiz. Agar deydi, Alloh taolo aytadi. Wala tujadilu ahlal kitobi illa billati hiya ahsan. Hatto ahli kitob bilan, g'ayri din bilan ham chiroyli munozara qilinglar. Gaplashsangizlar chiroyli gapiringlar dedi. Ular munozara qilsa dedi, chiroyli munozara qilinglar. Sen kofirsan, sen mushriksan, turman, men sen bilan gaplashmayman, değil mi? Nima uchun? Chunki seni muomalang, seni dining eng to'g'ri din. Seni yo'ling eng to'g'ri yo'l. Demak, muomalani ham eng chiroylisini qilish kerak. U eng to'g'ri dinni seni muomalangdan ko'rib qabul qilishi mumkin, olishi mumkin. To'g'rimi? U qabul qiladi. Chunki haqiqatda insonga qarab ko'pchilik belgilaydi-da. Hozir musulmonga qarab qanchadan qancha odamlar islomdan sovuyapti. Nima uchun? Chunki tarbiyasiz. Tarbiyasiz musulmonlar. İnsoniyat tarbiyasiz bo'lib ketyapti, shu jumladan musulmonlar ham. Shuni İmam Abu Hanifa haqida, Maturidiy haqida, Ash'ariy haqida, İmam Buxoriy haqida, boshqalar haqida gapirmoqchi bo'lgan, gapirayotgan odam bir o'zini to'xtatib olish kerak. To'xtab o'ylash kerak. Men kim haqida gapiryapman o'zi? Nima uchun bu gapni gapiryapman? Kimdandir eshitib olganim uchunmi? Men qanday qilib Ibn Sinoni masalan, misol uchun aytadigan bo'lsak, Ibn Sinoni qanday qilib tahlil qilib, uni xatolarini topib olaman va holanki birorta giyohning xususiyatini bilmasam. Ibn Sino minglab giyohlarni olib, undan nima yasagan? Dori yasaganlar, to'g'rimi? Undan shifobaxsh bir narsalar o'ylab topgan. Hatto jarrohlikkacha qilgan Ibn Sino o'zini davrida. Birorta giyohni uni xususiyatini bilmasdan Ibn Sinoni qanday tahlil qilaman men? Ya Ibn Sino bo'lmaydigan odam bo'lgan deb qanday ayta olaman? Bu faqat jaholat bu. Bu noto'g'ri bu. Zalolat adashish bu. Xuddi shunday birorta hadisni bir sanadi bilan to'g'ri nimasi bilan roviylari bilan roviylarini masalan u kelib chiqishi bilan boshqasi bilan bilmay turib qanday qilib Abu Hanifani fiqhi Abu Hanifani fikrlari mana shu masalada xato bo'lgan deya olaman. Aqida masalalarida hali Qur'onni to'g'ri o'qiya olmayman o'zim masalan. Ko'pchiligi shunaqada gapirayotganlarni. Qur'onni to'g'ri o'qiya olmasam, hadisni arabchasidan o'qib tushunmasam, tushungan taqdirimda ham faqat o'zim o'qigan yoki lug'at ko'rib tushunadigan bo'lsam, hadisni ham, Qur'onni ham, fiqhni ham, jamiyat shunoslikni ham, boshqa ilmlarni ham hammasini xuddi Fotihani bilganday biladigan odamlar ular. İmam Abu Mansur Maturidiylar, Ash'ariylar. Ular haqida qanday qilib tilim boradi gapirishlikka? Bunu o'ylab ko'rish kerak. İnsan özünü haddini bilish kerak. Özünü chegarasini bilish kerak. Özünü joyini bilish kerak o'tirgan joyini. O'shanda mukarram bo'ladi odam. O'zimni joyimni bilmadimmi? Boshqalar haqida gapirdimmi? Dunyoda ham Alloh taolo shunday bir xorlikni keltiradi. Uni bilmaysiz, kutmagan joyingizdan keladi u. Oxiratda undan ham alamli bo'ladi azoblar. Shuning uchun tarbiyasizlikdan deyman buni men. Tarbiyasizlikdan ota onani hurmatsiz qiladi o'sha odamlar. Aynan Maturidiy haqida, Ash'ariy haqida, İmam Abu Hanifa haqida yoki ulama ul İslam, İslamda o'tgan oldingi olimlar haqida gapirganlar, bepisandlik qilganlar ota onasini ham hurmat qilmaydi. Ota onani ham chunki ulardan kattalarni hurmat qilmayapti-da. Ular o'zicha payg'ambarimizga ergashamiz deyapti. Payg'ambar alayhisalomni mana sunnatlarini aytdim. Hatto g'ayri din bo'lsa ham o'sha nimani janozaga turib hurmat ko'rsatdilar. To'g'ri, qattiq gapirgan joylari bo'lgan. U urush vaqtida, jang vaqtida, boshqa vaqtda bunaqa holatlar bo'lgan. Boshqa holatda hatto Alloh taolo payg'ambar alayhisalomni itob qilgan, malomat qilganki, bir kishi Abdulloh ibn Ummu Maktum bir masala so'rab kelganda payg'ambar alayhisalom nima qilib turgandilar?
Ana o müşriklerini kattalar bilen gaplaşıp durgan edilir. Onge cevap vermezden bulanı hürmetini cevap koydular. Şunda Allah-u Teala Abasa ve Tavalla, şey Abasa surası, meşhur suranı nazil kıldı. Bundan yüz ögürmezliğin kere girdi. Meyli davet kıl, lakin bundan yüz ögürme. Degen manada. Demek terbiye bizni insanilikke kaytaradigan muhim yol. Biz uzaklaşıp ketayotgan yol. Bizni hem şavkatimizni, şanımızni, şuhratımızni kaytaradı. Hem bizni insaniyligimizni kaytaradı. İnsaniyligimizni. İnsan kıladı bizni. Çünkü sohbatımızda başıda, oldunki sohbatlarımızda ettik ki, her bir canzat özünün hakikati var. Her bir canzat. Hakikatini saklap olgan. Hiç kaçan böğrü min yıldan beri, milyon yıldan beri böğrü bölüp geliyordu. Buran martta müşük bölmegen bu. Müşük bölmegen. Hiç kaçan müşük şerge eylem kalmagen. Müşükler hazır ki müşükler aldın şer bölgenin ki müşük bölüp kalmagen. O narsalar hata geldiler. Müşük müşük bölüp yaralgan, it it bölüp yaralgan, böğrü böğrü bölüp yaralgan. Şundaylık için özünün hakikatini uçlap kalıyordu. Özünün hakikatini yagana uçlap kalmayıdıken canzat insan böyle yaptı. Nimadan sababı terbiyesini yok olganida. Terbiye işte Allah Teala qanday yaratgan bo'lsa ve nima uchun yaratgan bo'lsa, yani nima vazifada qo'ygan bo'lsa, inson o'sha o'zligini saqlab qolishligi mana bu terbiye. O'sha o'zlik bilan nima qilish kerak? Terbiye qilish kerak insonni. O'sha o'zligiga qaytarish kerak. Bu muhim narsa bu. İlim yo'qolib ketadi, tarbiya bo'lmasa. Tarbiya bo'lmasa agar insonning insoniyligi yo'qolsa agar, ilim ma'rifat yo'qoladi. İlim faqat moddiy manfaatga erishish uchun olinadi. İlim boshqa maqsadda emas. İlim ruhiy ko'tarilishlikka emas, insoniyatga yordam berishlik uchun emas. İlim faqat moddiy manfaat uchun olinadigan bo'lib qoladi. Bu ham tarbiyaning yo'qligidan. Bu ham tarbiyani bizni oramizdan o'chib ketayotgandan. Modda, moddiyat hamma narsani mezoniga aylanib qoladi-da. Tarbiyasizlikda. Hamma narsa pul bilan o'lchanadi deydi-ku, qisqa qilib aytgan. Hamma narsa pul bilan o'lchanadigan bo'lib qoladi. Muqaddas narsa qolmaydi tarbiya bo'lmasa. Muqaddas narsa qolmaydi. Hozir alhamdulillah deymiz. Yagona muqaddasotini saqlab qolgan din İslam dini. Alhamdulillah muqaddasotlariga, o'ziga muqaddas bo'lgan narsalarga amal qilayotgan millatlar, shu musulmon millatlar. Bizda ham bor alhamdulillah, o'zimizni millat ham ancha-muncha muqaddasotlari bor, lekin sekin-sekin bu narsalar yo'qolib ketyapti. Modda birinchi o'ringa chiqqandan keyin muqaddas narsa faqat pul bo'lib qoladi. Faqat pul topish, manfaatga erishish bo'lib qoladi. Bir narsa moddiy manfaat bo'lib qoladi. Muqaddas narsa qolmaydi. Masalan, tibbiyot vakillari, tibbiyot sohasidagilar, misol uchun ba'zilari o'zimning hayotimda bo'lgan mana shu sizga yozib berayotgan dorini kod bilan yozib beryapti. Uni o'sha o'zi doktorni o'zi tushunadi-yu, aptekachi tushunadi, dorixonachi. Falon dorixonadan ol deyapti. Va u yerda boshqa bir vrachga ko'rsatganda boshqa bir tabibga doktor aytayaptiki, bu narsalar mana bu 3 ta dori masalan bir xil dori, bir xil natija. Bir xil narsani davolaydi. Biz bilmaymiz-ku uni. Nomi har xil. Bu birinchidan, ikkinchidan boshqa aptekaga borsa tushunmayapti aptekachi. Bu qanaqa dorilar deyapti. Men aytdim, doktor yozib bergan dori. Desa agar aytayaptiki, ha, kod bilan yozibdi. Faqat o'sha aptekadan ola olasan deyapti. Ular kelishgan. Mana unaqa holatlar bor jamiyatda. Bu nimadan? Siz kasalsiz, siz insonsiz. Men insonman. Betobman, kasalman, lekin menga birinchi nazar inson nazari bilan qarashlik emas, birinchi nima? Bu bir moddiy manfaat nazari bilan qarashlikdan. Bu insoniyatligimiz, insoniyligimiz o'layotganidan bu. Qanday qilib men muhtoj bo'lib kelayotganda, men yana bir bor takrorlayman, bu hamma doktorlar emas bular. Hamma sohada ham bor nafsiga qul bo'lganlar, o'sha bu bir misol tariqasida aytayapman. Bunday qilib insonga muomala qilishlik asli ma'naviy jinoyat. Tarbiyasizlik bu, ma'naviy jinoyat. Va ma'naviy jinoyatga yagona kurashgan
Qonun qoida bizning dinimizda xolos. Salmon Farsi roziyallohu anhu o'zlarini do'stlari Abu Dardoni uyiga keladilar. Abu Dardo roziyallohu anhu. Uylariga kelib eshiklarini taqillatsalar, ayollari chiqadi. Ayollarni o'sha joyda vasf qiladilar. Ya'ni hadisda keladi-da vasfi. Kiyimlariga qaramagan, o'ziga qaramagan bir holatda. Unday chiroyliroq qilib o'ziga qaramagan holatda. Salmon Farsi qaraydilar u ayolga. Aytadilarki, bu qanday holat deydilar? Nima uchun bunday yuribsan? Ya'ni e'tiroz nimada bo'ladi? E'tiroz. E'tiroz ering bo'lsa, eri bor ayol eriga nisbatan shunaqa yomon muomalada bo'ladimi? Nimaga san bir chiroyliroq o'zingga qarab yaxshiroq kiyimlaringni kiyib yurmabsan uyga? Uyda. Uyda nima uchun bunday yuribsan? Degan ma'noda e'tiroz bildirganlarida ayol zaki, zirak ayol bo'ladi. U ayol, u sahobalarni ayollar dunyoga keltirgan. Avliyolarni ayollar dunyoga keltirgan. U ayollarni past nazar bilan qaralmaydi hech qachon. U ayol zaki ayol, zirak ayol bo'ladi. Aytadiki, do'stingni deydi, ayollar bilan ishi yo'q deydi. Do'stingni, ya'ni Abu Dardoni ayollarga ishi yo'q, o'shaning uchun qanday kiyinsam ham kiyinaveraman deydi. Hozirgi davrda u nazar bilan bu nazarni tasavvur qilingda, hozir birovni xotiniga Salmon Farsi Abu Dardoni xotiniga qaragandek nazar bilan qaraydigan odam qolmagan. Hozir hamma ayolga xuddi bo'ri qo'zichoqqa qaragandek qaraydi. Mana shunaqa bo'lib qolgan erkaklar. Va bu shakllantirildi necha yillardan beri. Shakllantirildi. Hamma narsada ayolni reklama qilaverib, hamma narsada masalan. Shuning uchun bu tarbiyani, haqiqiy islomiy insoniy tarbiyani yo'qligi jamiyat uchun zarar.